Ijtimoiy tarmoqlarda kun mavzusiga aylanib qolgan taksi va uni ayovsizlarcha kaltaklagan ikki bloger. Xabaringiz bo'lsa kerak, kuni kecha Yandex haydovchisi ayol yo'lovchi bilan tortishib ketganligi haqida va o'sha ayolning ukalari bu taksi haydovchisini ayovsizlarcha kaltaklagani haqida video tarqalib ketdi. Shu video ma'lumotlarga Shuhrat Musayev ham o'z fikrini bildirib o'tdi. Shuhrat Musayevning gaplarini bir eshitingga. Ijtimoiy tarmoqni bang'alatayotgan Yandexchi bola masalasida bilasizlarmi? Qaysi qo'shiq esimga tushib ketdi? Ayol makridan falak hayrondir, falak bo'lganiga pushaymondir. Xuddi shunaqa. O'rtoqlar, bitta ayol hozir ukalarini anekda jinoiy javobgarlikka tortilishiga sabab bo'ladi. O'zi ham javobgarlikka tortiladi va undan tashqari yana bitta narsani aytib o'taman. Yolg'on narsani ketidan qay darajada ayanchli masalalar paydo bo'layotganini ham tushunib yetadi. Ana aytadi, so'nggi pushaymon o'zingga dushman. Shu uchun o'rtoqlar bitta narsa fakt nimada? Fakt nariyo taraf qilib qo'ydi. O'zini ham sharmanda qildi, mana bu yerda ukalariga ham problema topib berdi. Bitta ayol yolg'on gapi bilan shuncha masala bo'lib ketdi. Agar o'sha yerda ukasiga, "Ukam, bu meni mashinadan tushirib yubormoqchi bo'ldi. Mashinani tepib tashladi jiyanlaring. Men buni tushuntirdim, tushunmadi" desa ham bu darajada ishkal bo'lib ketmasdi. Endi taksichi bola ham misol, ertaga u ham bola chaqali bo'ladi. Bo'y bola chaqasi bor ota-onalar biladi, menga o'xshab. Farzandli mashinaga chiqqandan keyin oyoq kiyimi bilan ham chiqib ketadi, boshqa ham qiladi. Kichkina bolalarga tushuntirish qiyin. 6 yoshgacha bo'lgan bolaga nimani ham tushuntira olmaymiz. Endi bu tarafida misol men taksistga ham ozgina sabrli bo'lishni tavsiya bergan bo'lardim. Masalada taksist haq deb o'ylayman, 100%. Va bu tarafga konkretni javobgarligi torttirish kerak. Qolganlarga ham o'rnak bo'lishi uchun. Yana mana shunaqa shantajlar chiqib, har xil mamlaqa parokanda bo'lmasligi uchun. Yandexchi bratlar, kameralarni yoqib yuringlar akalar. Bilib bo'lmaydi hozir. Har xil shantajlar bor. Gapirmasangiz ham mana piq etsangiz, sekin olib zo'rlamoqchi bo'ldi ham dorish mumkin. Ehtiyot qilinglar o'zingizlar. Videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar.